Kelib ketdi necha dunyolar, kuldi hayot, yig'ladi o'lim. Sen deb qurbon bo'ldi bobolar, ular ketdi, sen qolding tilim. Bilanchaging uzra qoshg'ari, kuylab o'tdi qadim navoni va navqiron yaproqlaringa dil qonini berdi navoiy. Samarqanddan Bobur qaytarkan, dilga tugib hasrat sasini olib ketdi ona yurtidan, turkiy tilim birgina seni. Vatan uchun baxsh etib jonni, kechib olov kirib daryoga, farzandlaring to'kkan har qonni, shimirding sen o'xshab giyohga. Ona tilim, omon bo'lmang-u. Sen borsang-ki, men ham o'lmayman. Tildan qolsam, seni Oybekday, men ko'zlarim bilan so'ylayman.